Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. 10-iyun 2023 yil. Mana navbatda reyslarimiz Toshkentdan Moskvaga, Toshkentdan Sankt-Peterburgga uchib ketmoqda. Ichlarini ham bir bola ko'rsatib o'taman. Abas ketmoqchimisiz? Ha. Ha, bergan 3 ta avtobusimiz turibdi, xuddi shunaqa. Bular ham chiqib ketadi nazar bo'lsa. Mana. Ajoyib bir vaqt kelyapsiz. Avtobusimiz necha komfortni? Mana har kuni soat 8'da chiqib ketadi. Mana telefon qilaverasiz. To'lsa to'lmasa ketadi mana. Bizda undaqa to'ldirish, ketish degan gap yo'q. Mana ko'rib turganlaringiz arqalar mana pustoy. Sharoitlari yaxshi, ichida tualeti bor, monitori bor mana. Ko'rib turganingizdek, monitor qo'shildi. Sovuq suvi bor, mana tualeti bor, monitori. Kamera nabijena, voditellar narishina qilsa mana ko'rib turlari. Assalomu alaykum. Aka nechinchi marta borishingiz? Shu avtobusda, именно mana shu avtobuslarda. Birinchi martami yo ikkinchi martami, uchinchi martami? Birinchi marta. Xudo xohlasa, mana shu avtobuslarni qo'yib turib, mana bu yengil avtobuslar, yengil mashinalarimizni endi to'zini aytsak, ularga nisbatan qulayliklari yaxshimi? Qulay. Ha. Mayli, ha, yaxshi yetib olinglar. Xudo xohlasa, konditsioner bor, ha? Yaxtakkinami? Ha, mana televizorni ham tushirdik mana. Ha, bergan pullaringizga rozimisizlar? Rozi. Xo'p, mayli, salomatlikingiz yaxshi yetib olinglar. Sog' bo'ling. Xo'p, mayli. Mana. Endi to'ldirish kerak-ku, avtobus. Qashqadaryodan ko'pchilik bilmaydi. Mana to'la bir vaqt kelyapti. Вижит. Он тупой. Тупой, не тупой, вот едут. Два автобуса, один приехал, второй уезжает на собой. Вот эти тоже уезжают. Краснодар, Новосибирск, Казань, Уфа, Челябинск, Екатеринбург, Иркутск, Магадан даже есть у нас. Вот, вот такие. Волгоград, Самара, Оренбург. Мана шахарлага чабарамиз, мана вертола. Катор кылып койганбыз, а? Uchta ketma-ket kelaverasizlar mana telefon qilib. O'rtoqlar. Mana shunda yaxshi chiroyli avtobuslarda ketasizlar. Toshkentdan Moskva, Sankt-Peterburg, ya'ni O'zbekistonda Rossiyaning barcha katta shaharlariga yetkazib qo'yamiz.